qilish bilimdonlik. Reklama. Yaqinlaringiz yoki tanishlaringizdan qarz so'rash noqulaymi? Unday bo'lsa, Sanoat qurilish bankining joyida ilovasida 50 million so'mgacha mikroqarz oling. Navbatlarsiz, kafillarsiz, garovlarsiz va hujjatlarsiz. Sanab ko'ring. Joyida ilovasini Play Market va App Store'dan yuklab oling. Xizmat litsenziyalangan. Olam 60 soniya ichida. O'zbekiston prezidenti huzuridagi davlat mukofotlari va geraldika bo'yicha komissiyaning Qoraqalpog'iston Respublikasi viloyatlar va Toshkent shahrining iqtidorli yigitlarini fan, ta'lim, madaniyat, adabiyot, san'at, sport, harbiy xizmat sohalari va huquqni muhofaza qilish organlaridagi faoliyatida erishgan alohida yutuqlari uchun Mart o'g'lon davlat mukofoti bilan taqdirlash to'g'risidagi takliflari ma'qullandi.